Mini ferma. Sizlarga ilindi. Uyda qiladigan ishlarim. Mana shularni boqaman. Mana hech kim bor. Bu ikkinchi tug'ma bolasidan ajratib olganman. Bolalarni olmaganman, taka ekan ikkita. 2 litr sut beradi bu. Ikki mahaliga. Movi birinchi tug'ma. Birinchi tug'ma. Onda sonda sog'ib turaman, 1 litrdan beradi bir mahaliga. Bolasi urg'ochiligiga nima qilmayman, ko'p sog'mayman. Katta bo'lsin deb. Ishim mana shu meni. Ha. Mana shu yerda olganman, echkilarni olganman. Mening ham bitta biznesim bor mana. Ishlab chiqarish. Mana shu to'rga ikki yarim joyda ishlab chiqaraman, mana shular zavod ishlab turadi. Hozir ancha ozayib ketgan. 15 tacha qolgan. Qolgan biznes mana shu. Ma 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 ma. Tashqarida yurgan galadiylar.